Assalomu alaykum qadrli do'stlar, YouTube ishqibozlari. Bugun 10-sentyabr, haftaning seshanba kuni. Samarqand viloyati Ishtixon tumani Metan chora bozoridamiz do'stlar. Mana. Xolosa chiroyli qilib video semkalarni olib boramiz. Albatta, layklarni bosib qo'llab turasiz degan umiddamiz. Qadrli kuzatuvchilar, video semkani boshladik. Xudo xolosa mana barakali ona bola sigirlardan boshlaymiz. To'rt o'g'illardi do'stlar. 4-chi bolasi Hunajitcha. Aka, qanchasi beradi bu? 8 litr, ha? 8 litr. Bolasidan tashqari 8 litr suti ham bor ekan, do'stlar. Mana chiroyli mollardan ko'rsatyapmiz. Qancha deyapsiz, aka? 16 million. Bozor qancha? 15 million 200 ming bozor so'rayapti ekan. Qadrli obunachilar, egalardan 16 million kam bor deydi. Biz oz qoldik-ku. Nechta bo'lsa beramiz? Ozroq bo'lsa beraveramiz. Qayerda mol? Payariqnik-ku. Uyda ham bormi endi? Sotiladi. Nomer aytamiz. Telefon nomer aytamiz. Hurmatli yurtdoshlar, akamizni uyida ham bor ekan. Nechta nomer? 93-lik. 697. Nechi? 97-82. Ha, 97-82. 697-97-82. 93. Chiroyli nomer ekan. Aloqa chiqarasiz akamiz mana. Payariqdanman deyapti, uylarda ham bor ekan do'stlar. 20 million qadrli kuzatuvchilar, 20 million kam bor sizlarga mana 5 to'g'anlarni ko'rsatamiz. Bolasi chiroyligini o'tib chekin do'stlar. 10 litrdan ziyod suti. 10 litrdan ziyod suti bor deyiladi do'stlar. Bolasi chiroyligini ekan, qaranglar. 5 to'g'an. Suti ham anchagina bor. Bozor qancha qildi, aka? 16 million so'm bozor so'rayapti do'stlar. To'ppa to'g'ri 16 million so'm so'rayapti ekan bozor. 5 to'g'anlarni ko'rsatyapsiz. Mana 5-chi bolasi. Qadrli do'stlar, mana sizlarga ish to'g'anlardan ko'rsatamiz. Bolasi Hunajitcha 3-chi bolasi. Qancha suti bor? 8 litr suti bor do'stlar. Qancha deyapsiz, aka? 17 deyapsiz. 17 million kam bor, bozor qancha so'rayapti? 15 million so'mgacha bozor so'rayapti ekan. Hurmatli obunachilar, mana narxlarga e'tibor qilamiz. Bu 3-chi bolasi ekan. Bozor 15 million so'rayapti ekan. Suti ham. Suti qancha bor dedik, aka? 8. 8 dedik, ha, mana. 8 litr suti bor. Qayerda mol, aka? Ishtixon Navoiyda. Uyda ham bormi yana? Yana bormi uyda? Bor. Sotiladimi? Nomer aytamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, akalarimiz uylarida ham bor ekan. Xudo xolosa, nomerlar yozamiz. 93-lik. 268. 8303 nomerlarga aloqa qilasiz. Ishtixon mollarini ko'rsatyapti do'stlar. Firmada ha bu? Tashqari belgilangan. 18 yarim. Nechta to'g'anlar bor? Ikkinchi to'g'ish bu. Ala yutishcha bo'lamiz. Mana bunday ha, uch yaxshi ko'rdim, mana ko'rdim. Nomerlar aytib o'tdik do'stlar, mana. 18 yarim. Telefonda ko'rsatyapti. Nechta o'gan bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Telegram, WhatsApp bor akamizda. Aloqa chiqarasiz chetda yurgan, musofirda yurgan akalarimizdan. Mana qadrli do'stlar, sizlarga bir to'g'anlardan ham ko'rsatamiz. U yoqda 2, 3, 4 to'g'anlarni ko'rsatdik. Qancha deyapsiz, aka? 13 million. 13 million qancha suti bor? 5 litr. 5 litr, ha? Bolasi Hunajitcha. Ha, bolasi kichcha. Bolasi birinchi to'g'an do'stlar, bu kichaga mana 5 litr suti bor deyilyapti. Bir to'g'anlardan ko'rsatyapti. Bozor qancha qildi, aka? 11 million 200. 700. Ha, 700. 11 million 700 ming bozor so'rayapti ekan do'stlar. Mana sizlarga bir to'g'anlarni ko'rsatyapmiz. Birinchi balasi u kichik ekan mana. 5 litr suti bor deydi.
Qayerdan ma'lum aka? Chelakni. Chelaknik-a? Necha bo'lsa beramiz? 12 bo'lsa beramiz. 12 bo'lsa. Uyda ham bormi? Ham bor. Sotiladi. Nomer aytamiz. Necha nomer? Hurmatli kuzatuvchilar, akamiz uyida bor ekan, yana bitta, bitta bola sigir bor. 94lik nomerlar yozamiz. 574 2084 nomerlarga aloqachi ko'rasiz do'stlar. Chilak nomlardan ko'rsatyapsiz, akamiz uyida yana bitta bola sigir bor ekan. Aloqachi ko'rasiz. 15 million kami bor, 3-chi bolasi o'kichami? Onajin chekin do'stlar. Qancha suti bor aka? 7-8 suti bor. 7-8 litr suti bor do'stlar. Bozor qancha qilyapti aka? 14. 14 million. Mana bolachasi. Bozor 14 million so'm so'rayapti ekan. 7-8 litr suti bor deyilyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ikki to'ganlardan yana ko'rsatamiz. 10 million so'm bozor so'rayapti ekan qadrdonlar. Aka, o'zingiz qancha deyapsiz? 11 million. Egalardan 11 million aytilyapti, do'stlar. Mana bolasi bunachinchi ekan. Qancha sut beradi? 6 litr. 6 litr suti bor deyilyapti. Bolasi ikkinchi bolasi bunachinchi. Egalardan 11 million aytilyapti, bozor 10 million so'rayapti ekan do'stlar. Qadrli obunachilar, mana sizlarga qismonlardan davom etamiz. Nechta to'gan desak? 3 to'ganlarni ko'rsatamiz. 10 million so'm do'stlar. Qismonlardan mana boshladik, xudo xolasi 3 to'ganlardan ko'rsatyapmiz. Aka, bozor qancha qildi? 8.5. 8.5 million bozor so'rayapti ekan do'stlar. Chiroyli mana ajoyib mollardan ko'rsatdi. Sog'ilmaydimi? Sog'lam, qancha sut beradi? 5 litr. Sog'la ekan ham do'stlar, mana qaranglar. 5 litr suti bor deyilyapti. 8.5 million bozor so'rayapti. Mana yana sizlarga qismonlardan do'stlar, lekin 5 to'gan. Suti bor ha lekin? Bor. 4-5 litr sut beradi. 4-5 litr suti ham bor do'stlar. 5 to'ganlardan ko'rsatyapti. Qismonlardan mana. Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz? 8. 8.5 ha? Bozor qancha qildi? 7. 7 million. Hurmatli do'stlar, bozor 7 million so'm so'rayapti ekan, 8.5 million egalaridan aytaman. 5 to'gan qismonlardan mana. Sog'li ekan ham, suti ham bor. Do'stlar, mana ish to'gandan ko'rsatamiz. Qisligi ham aniq emas, ha? Egalar. Ha? Qancha necha oylik noma'lum. Ha, lekin qornida bolasi bor. Bor. Ha, lekin noma'lum necha oylik, ha? Ish to'gan. Nech pul deyapsiz? 8.5. 8.5 million do'stlar, ish to'ganlardan qochgan, bolasi bor, lekin necha oyligi aniq emas deyilyapti. Bozor qancha? 7.5. Bozor 7.5 million qilyapti ekan. Qayerdan olaka? Oqtepa. Mana do'stlar, 7.5 million so'm bozor so'rayapti. Nima so'rayapti? Mana, salom alaykum. Hech pul deyapsizmi? Mana do'stlar, 7.5 million bozor so'rayapti. Ikki to'gan qismonlar mana do'stlar, davom etamiz. Hech pul deyapsiz? 7 million. 7 million so'm bozor qancha? 6 million turist bozor so'rayapti ekan do'stlar. Ikki to'gan qismonlardan ko'rsatyapsiz. 6 million turist bozor so'rayapti. Egalardan 7 million aytilyapti. 10 million kam bor do'stlar, mana 4 to'gan qismonlardan ko'rsatamiz. Bozor qancha qilyapti? 9 milliongacha bozor so'rayapti ekan. Sodira ha bu. Suti ham bormi aka? Qancha sut beradi? Suti ham bor deyilyapti do'stlar. 9 gacha chiqdi deyapti bozor. Qisirmondan yana ko'rsatyapmiz.
10 million so'm qadrli do'stlar, mana sizlarga bo'g'ozlardan. Nechta turgan bu? 2 turgan. 2 turgan chiqarilgan bo'g'oz, necha oylik? 5 oylik. Hozir qancha qildi? 9.5, ha? 9.5 million bozor so'rayapti ekan do'stlar. 5 oylik. Qornida 5 oylik bolasi ham bor ekan do'stlar. 9.5 milliongacha so'radinglar. Bonuschi? 10 million bu ham. Bu nechta turgan? Nechta turgan? Nechta turgan-a, qisir-a bu? Do'stlar, bonus 10 million deylar. Bozor qancha qildi buni? 8.5 qisirmola? 8.5 million bonus so'rayapti ekan. Bonusi qisir do'stlar, sog'ladimi suti bor ekan. Qancha sut beradi? 5 litr suti ham bor ekan. Qayerda mollar? O'zbekiston xalqimizniki do'stlar. Sog'lik ekan. Egalarida 10 million deyapti. Mana bu ham savdo qilyapti. Yetti millionga so'rayapti mana. Qadrli yurtdoshlar, mana sizlarga xudo xohlasa buvamiz omad shodan. Nima yetuvdiz? Damas. Damas yetuvdik. Pul olib keldim, damas oldim. Ha. 75 million pul olib kelib damas oldim. Ha, pulini olgansiz. Pulini oldim. Ha, necha yil bo'ldi? 2 yil bo'ldi. 2 yil oldin yutib olgansiz, ha? Hammaga omad tilayman, hammaga yutsin. Haqiqiy o'ynagan. Ha. Qancha tayladingiz? Bir marta tayladim. Bitta. Bitta. Ya, bu omadda. Mana do'stlar, hammaga nasib qilsin. 2 yil oldin mana buvamiz omad shodan damas yutgan ekan, 75 million pulni olgan ekan. Bitta taylagandim deyapti. Bu ham omadda do'stlar. Hammaga nasib qilsin do'stlar. O'g'illar, barchangizga salom. Mana Metan bozor, Chorvo bozori mana bugun. Bugun yaxshi bozor bo'lyapti. Mollar ko'p. Narxni o'tishyapti. Nasib bo'lsa go'shtni ham narx tushsa, to'y go'shti sizlarga ham yuboramiz keyin. Hammanga salom. Ukamizga ham, bloger ukamizga ham ishlariga rivoj tilaymiz. Apparat bilan ishlayapti hozir. Hammalaringizga rahmat. Mana. Bor, xotinga maqtayman, tez. Hurmatli do'stlar, bir tug'an mana qisirmonlardan. Nech bo'lyapti bu? 10 million kam. Qancha qildi bozor? 8 million 600. 8 million 600 ming bozor so'rayapti ekan do'stlar. Mana akalar. Bir tug'an qisirmonlardan ko'rsatyapsiz. 86, 8 million 600 so'ragan ekan. Sog'ilmaydimi bu? Suti yo'qmi? Suti yo'q edi. Ha. Do'stlar, davom etamiz. Mana sizlarga 8 oylik. 8 oylik, ha? Buzoy, buzoy emas, tonaka bu. Bunachi. Do'stlar, mana davom etamiz. Bunachilardan ko'rsatamiz sizlarga. Nech bo'lyapti, aka? 9 million. Bozor qancha qildi? 8 million 300. 8 million 300 ming bozor so'rayapti ekan do'stlar. Hali yoshiga yetmagan ekan. G'unajillardan ko'rsatyapti. Qayerda mol aka? Payariq. Payariq aka, uyda ham bormi? Uyda ham bor. Bor, bor. Nomini aytamiz. Xotiladi. Hurmatli do'stlar, akamiz uylarida ham bor ekan. Mana kimga g'unajillar kerak bo'lsa, 93lik. 754. 84. 75 nomerlarga aloqa qilib ko'rasiz mana do'stlar. 9 million ha? Gunajim 1.5 yashar. 1.5 yashar Gunajim. 9 million kam bu. Qayerda mo'li bu? Payariq. Payariqniki ha? Bozor qancha qilyapti? Bozor 82 so'rayapti. 8 million 200 ming bozor so'rayapti ekan do'stlar mana. Payariqniki 1.5 yashar mana Gunajimda deb ko'rsatyapti. Uyda ham bormi aka? Yo'q, uyda yo'q. Yo'q. Mana ajoyib g'unajillarda ko'rsatib o'tyapmiz. Ajoyib g'unajillar mana akalarimiz Payariqdan do'stlar.
bir yaşar bunacımız. Kadarlı dostlar bana. Normalde abunacılar likeçalar basıyor, likeladım bana size ki. Oldan ki yenice çorap bozorlarını videolar çıkar var yalnız. Bunu foto tutarız dostlar. 8 milyon sum. Bir yaşar bunacımız dostlar. Aka bozor kança kıldı? 7 milyon. 7 milyon sum bozor soruyor artık. Bir yaş ha? 6 milyon. Mana dostlar bir yaşta yana tur tutamiz. Qop qora g'unajinchalar mana. Bozor qancha qildi? 5 milyon 700 ming so'rayapti ekan do'stlar buni. Bir yashar 5 milyon 700 ming bozor so'rayapti ekan. Olti yarim milliondan do'stlar sizga mana yana bir yasharlarni chiroyli g'unajinchalardan ko'rsatamiz. Qayerda mana? Bitadimi? Bitanik ha? Bozor qancha qilyapti? 2.12 so'radi. 6 dan. Bizdan 6 yarimdan deyapsan? 6 yarim deyapti. Ikkalasini 12 millionga so'rashyapti ekan, berilmayapti do'stlar. Egalaridan ikkalasi 13 million bir joyga aytilyapti. Qadirdonlar, mana akalarimiz uylarida ham bor ekan, nomer yozamiz. 99. 99lik 410 6589 nomerlarga aloqa chiqaradi. Ajoyib g'unajinchalardan bor ekan. Hurmatli obunachilar, mana yosh buzoqchalardan ham ko'rsating degan akalar uchun 5 oyliklardan ko'rsatyapmiz mana. Aka bularchi, bular nechalik, bular hammi? Bular ham 5 oylikdan mana. 3 million ha? Bular ham 3 million. Bu yer hammasi 3 milliondan do'stlar. Bozor qancha qildi? 28, 2 million 8 uchalasi. 2 million 8 uchalasi. Uzr, qadrli do'stlar, 2 million 8 dan so'rayapti. 5 oylik buzoqchalarni ko'rsatyapti. Bunajinchalar. Egalardan 3 milliondan bozor 2 million 8 dan so'rayapti. Qadrli kuzatuvchilar, ozgina adashmovchiliklarim bo'lib turadi, negativ yozmaymiz. Qo'llab turamiz do'stlar. Shoshgan paytda sal adashib ketyapti. Aka, bu kichalar qancha deyapsiz? 6 deyapsiz. Necha oylik bular? 4 oylik. 4 oylik, 4 5 oylik, 6 milliondan. Bozor qancha? 5 million. 5 million 200 dan so'rayapti. 5 million 200 dan so'rayapti ekan do'stlar mana. 5 oylik deyilyapti, 4-5 oylik. 5 million 200 dan so'rayapti ekan bozor. Mana qadrli do'stlar, hali yoshiga yetmagan yosh yukchalardan ko'rsatamiz. 8 oylik ekan. Aka, bozor qancha so'ra? Bozor 6 million 200 mana akamizdan so'rayapti ekan. Nega? O'zlaridan 7 million aytilyapti do'stlar. Olti yarim bo'lsa beribboramiz deyapti. 6 million 200 so'rayapti. 8 oylik. Mana bo'ylar video davomida ko'rasizlar. 1 metr bor do'stlar. 4 oylik do'stlar, mana chiroyli o'qichadan ko'rsatamiz. 10 million ha? Kami bor. Qancha qilyapti bozor? 8 million bozor so'rayapti. Chiroyli ekan. Buni bo'yi birdan oshadimi? Birdan balandroq. Taxminan aytib o'tyapmiz do'stlar. Aytmagandan ko'ra aytib ko'rgan yaxshi, razisa qilishi mumkin. Taxminan bo'yini aytib o'tyapmiz. Qancha bo'lsa beramiz aka? 85. 8.5. Qayerda mol? Ishtixon. Ishtixon. Uyda ham bormi? Uyda yo'q. 8.5 bo'lsa beramiz ya. 8 million kami bor do'stlar, mana sizlarga bir yasharlardan davom etamiz. Ajoyib qop-qora o'qichalar ekan. Bozor qancha? 70 so'rayapti, 7.5 bo'lsa. 7 million 300 bozor so'rayapti ekan.
7 yarım bo'lsa, ya'ni 200 qo'shilsa, berib yuboramiz ya. Mana. Bozor qanday bo'ladi, aka? Zo'rmi? Zo'r. Ya, hali. Hammaga salom, aka. Rossiyadagilarga, Turkiyadagilarga salom. Mana akamiz hammaga salom deyapti. Bozor qanday, arzon qimmat? Bozor qimmat, narxi ko'tarilgan, go'sht. Ha. Ko'tarilgan. Hozir mol go'sht qancha bo'lyapti? Olgish 85 ming suyib olish. Suyib olish. Ha, magazindachi? Magazinda 95 ming acha bor. Qo'ygishchi? Qo'ygishchi 100 ming. 8 milliondan kam bo'l do'stlar, sizlarga 10 oylik unachimdan ko'rsatamiz. Qaydim? 7dan so'rab bermadim. 7dan bermadim. 7 million. Ha, Yangi Qo'rg'on. Yangi Qo'rg'on Qo'rg'on. Mana sizlarga do'stlar. 7 milliondan qaytib ketyapti. 7 milliondan so'ragan. Bunisi ham. Qo'ya. Bunisi ham 7 million so'rab. Nechta bo'lsa beramiz? 7 bo'lsa beramiz. 7 yarim. Uyda ham bormi yana? Bor uyda. Uyda ham bor, ha? Bor. Nomini aytamiz. Telefon nomini. Telefon nomerimi? Ha. 94 lik. 525. 525. 50 64. 50-64. Do'stlar, mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Oqdaryoning mollarini ko'rsatyapsiz sizlarga mana. 7 milliondan so'rashgan ekan. Aloqa chiqarasiz. Xo'p, do'stlar, bo'ylarni aytsak, mana 1.10 chiqadi deyapti do'stlar. 7.5 bo'lsa berib yuboramiz deyotgan. 7 million 200 bozor so'rayapti. Mana yana sizlarga bir yasharlardan qadrli do'stlar, 10 million kami bor. Bu ham balandgan, ha? 1.20 bor. 1.20 lar chiqib qoladi taxminan bo'lsa aytamiz mana do'stlar. Bozor qancha qildi? 8 million to'ldi. 8 million to'ldi. Qayerda mol? Loyishniki. Loyishniki ekan do'stlar mana. 8 million so'm to'ldi so'rayapti. Qo'ylari ham 1.20 lar bor deyilyapti mana do'stlar. Ajoyib kichik ekan, ha? Qop qora. Uni 2 million kami bor, 1.5 yashar do'stlar mana sizlarga. Mana. Bo'ylari ham balandgan ekan o'zi. Ha, kacha emas aka. Kim degan? Kelyar o'z. Aka, bozor qancha qilyapti? 1 million. 10 million. 10 million. Har davoda odashib ketamiz. Necha bo'lsa beramiz? 10.5 bo'lsa beramiz. 10.5 bo'lsa beramiz ya, 10 million bozor so'rayapti, qadrli do'stlar. Bo'yi qanday? 1.7 deb turibdi. Qancha? 1.10 oshadi? Bunga baland do'stlar. 10 million so'm bozor so'rayapti. Hurmatli obunachilar, mana sizlarga 1.5 yasharlar bor deyilyapti. Nech pul deyapsiz? 13 deyapsiz aka. 13 million kami bor. Qancha qildi bozor? 14 so'rayapti ikkovi. Ha, ikkita. Qaysi biri endi? Mana bu yer. Ikkalasini qancha so'rayapti? 19. 19. Ikkalasini 19 million so'rayapti do'stlar. 20 dan olsa beramiz deyapti. Qayerda o'kizlarim? Qayerda o'kizlar? Yan qurg'oniki. Kelasi 19 so'rayapti. O'zlasi qancha deyapsiz? 21 ming deyapsiz. 21 ming. 20 dan olsa berasiz. Mana do'stlar. Bo'ylari ham qanchalar bor taxminan aytib ko'ring. Qanchalar bor? Birdan oshar. Ilyor o'zak. Do'stlar, bo'ylari ham birdan oshar, biri 10dan ham oshadi bu. Taxminan aytib turibman. Ikkalasini 19 million so'rashyapti. 1.5 yashar do'stlar mana. 11 million 200 ming so'rashyapti. Ilyaruz aka. Ilyaruz. Ha, egasini ham 11 million 200 ming so'rayapti mana akamiz, savdo qilyapti deydi. 8 oy boqqanda. Necha oy boqqan? O'zingiz qancha deyapsiz? 12 berdi. Yo, oz qoldi-ku mana.
O'n ikki million egasini aytilyapti. 11 million 200 bozor so'rayapti. Vaq o'tgan ekan. Biri 20 bo'yini chiqa deyapti do'stlar. Egalardan so'rab o'tyapmiz. Hurmatli obunachilar, mana sizlarga ajoyib qop-qora 2.5 yashirlarni ko'zlardan ko'rsatamiz. Mana. Qancha deyapsiz o'zlaringiz? 16 million kam bor-a? Bozor qancha qildi? Qancha? 14. 14 million. Bozorimiz 14 million so'rayapti ekan, do'stlar. 2.5 yashar mana qop-qora ajoyib kishilar. 14 million so'm bozor so'rayapti. Qayerda o'kizi bu? Ishtixonniki. Tom bo'yi 1.30 da bor-a? 1.30 da bor, do'stlar, qaranglar. Mana. O'zlaringizdan video davomida baho berasiz, bo'ylariga bizlar ham taxminan aytib o'tyapmiz. Ozgina rasta qilish mumkin. Davom etamiz, qadrli do'stlar, mana sizlarga 2 yashardan ko'rsatamiz. Aka qancha so'rayapti? 13 million, ha? 13 million so'm mana so'rashyapti, do'stlar. 2 yashar ekan. Mana qop-qora ajoyib qizimiz. 13 million so'm so'rayapti, do'stlar, bo'ylari 1.30 kamida bor deyilyapti. Ziyodam bo'lishi mumkin. O'zingiz qancha deyapsiz? 10.5 debman bo'lishi mumkin. 13.5 a? 13 million so'm bozor so'rayapti. Mana 13 million so'rayapti, 13.5 bo'lsa akalarimiz berib yuboramiz. Qayerda o'kizak? Metan Oxin Boboyevniki. Uyda ham bormi? Ha. Mana 13.5 bo'lsa berib yuboramiz. Hurmatli obunachilar, xudo xohlasa endi mana sizlarga qo'y-qo'zi qo'chqorlarini narxlarini iloji boricha aytib o'tamiz, do'stlar. Qo'llab turamiz, do'stlar. 2.5 milliondan, do'stlar, mana sizlarga ajoyib chiroyli qo'chqorlarni davom etamiz. Hali yoshiga yetmagan 7-8 oylik o'zi qo'chqorlar. Hozir qancha so'rayapti? 2.700 dan. 2.700 dan bozor so'rayapti. Qayerda qo'chqorlar aka? Bo'stonlik. Uyda ham bormi yana aka? Mana 2.700 dan so'rayapti, do'stlar, akalarimizni. Yo'q. Nechidamizda beramiz? 5 qo'shilsa, 2.800 dan bo'lsa beramiz. Qadrli do'stlar, mana sizlarga sog'liq qo'ylardan ko'rsam, ikki tug'gan qo'ylardan semiz ekan. Boqilganmi? Hozir boqilgan. 5 milliondan 2.5 dan 5 million. Bozor qancha qildi? Otabek. Kelasi. 4 million 300 ming kelasini so'rayapti ekan, do'stlar, mana 2.5 dan 5 million egalari aytilyapti. Qayerda qo'ylar aka? Sonniki ekan mana bu. Uyda ham bormi? Otabek. 4 million 300 ming ikkalasini so'rayapti ekan, do'stlar, mana. Ikki tug'gan qo'ylar. Bo'g'ozamas ha bular. Qisir qo'ylar mana. Uch million so'm. Nechinchi bolasi bu? To'rtinchi bolasi. Bolasi qachon ekan? To'rtinchi bolasi. Mana do'stlar, bu yaqinda tug'ildi mana. 5 kun bo'lyapti. 5 kun bo'lyapti ekan tug'ilganiga, do'stlar. 3 million so'm. Bozor 25 so'ralyapti. 2.5 million so'rayapti. 2.5 million bozor so'rayapti ekan. Yaqinda tug'ilgan, yaqinda roddomga borib kelgan. Necha bo'lsa beramiz? 2.600. 2.600 bo'lsa berib yuboramiz. Uyda ham bormi yana aka? Yana sotiladigan bormi? Uyda ham bor-a? Yo'q, ha, uyda yo'q. 2.600 bo'lsa beramiz, do'stlar. Xo'p, do'stlar, davom etamiz sizlarga mana bahorgi qo'chqorlarni ko'rsatamiz. Qo'zi qo'chqorlar. 2.5 dan-a? 2.5 dan. Hozir qancha? 22 dan so'rayapti.
2200 dan bozor so'rayapti ekan do'stlar. Bahorda tug'ilgan ko'zi qo'chqonlar bular. Nechidan bo'lsa berib yuboramiz aka? Hozir so'ragan bo'lsa beramiz. Ha. 2200 dan so'ragan bozor, shunga qo'shilsa beramiz. 2200 ga qo'shilsa beramiz deyapti. Do'stlar, bahorda tug'ilgan qo'chqonlar. Uyda ham bor. Uyda ham yana 6. 8ta qoldi. 8ta bor, sotiladi. 2ta sotdim men. Nomer aytamizmi? Uydagi nomer edi men. Ha, o'zingiz nomeringiz, ha? 93lik. Do'stlar, akamiz uyda ham bor ekan. Qayerda bu qo'chqon? Qo'shrobot bog'i Chag'atoy degan qishloqda. Qo'shrobot bog'i Chag'atoy, ha? Qishlog'ida. Akamiz uyda yana 8ta bor ekan. Nomer aytib o'tamiz. Kim yaqin bo'lsa. Ha? Uydagilar bulardan katta. Katta ha bunda. Ha, bir yoshlar bor. Yo, yosh emas, gavdalari katta. Gavdasi katta. Ha, badani. Ha, ular bahor qo'shqonlar o'zi, ha? Ha, hammasi bir. Bir nimada boqildi, lekin bugun nam uchun olib chiqdim, mayda astan olib chiqdim, bitta katta olib chiqdim, mana 2.5 sotdim. Hozir nomlar aytamiz, do'stlar. Manzilda aytib o'tdik. Kimga yaqin bo'lsa yoki telefon orqali bog'lansangiz, akam xudo xolasi kelishtirib beradi. Nechi nomlar? 93. 93lik. 943. 943. 75 73. 75 73 nomlar do'stlar. Mana Qo'chqor so'ragan akalar uchun nomlarni aytib o'tyapmiz. Qadrli do'stlar, 800 mingdan kami bor, sizlarga mana yosh uloqchalardan ko'rsatamiz. Hammasi urg'ochi bo'ladi. 800 dan aytilyapti. 650. 650 dan bozor so'rayapti degan do'stlar. Hali yosh bo'lar, yoshga yetmagan, yosh uloqchalar bo'lar. Qisirda? Do'stlar, mana ikki to'g'an qisir ichkilardan ko'rsatib o'tamiz. So'rag obunachilar uchun. Buni qancha deyapti? 800. 800, bozor qancha bo'ldi? Bozor 700 so'ragan. Buni 700 so'ragan ekan. Bu sarka. Taka, buni taka, buni 400 so'raydi. Bozor so'rayapti. O'z qancha deyapsiz buni? 500 deyapti, 200 so'ram. 500 kami bor, 400 ming bozor so'rayapti. Bu taka chekadi. Assalomu alaykum. Ramza bozorda ichki sotyapmiz. Hammaga omad tilayman, hammam barakasini bersin, omadini bersin. Hozir qanday bo'ladi? Ya, zo'r bo'layapti hozir. Ha. Tamel. Nechta tug'am bo'ladi? 10 soatdan. Nechta tug'am bo'ladi? Bu hal bir tug'am. Bir tug'an ichkilar, ha? Qisir, ha? Bir tug'an ichkilardan sizlarga do'stlar mana. Chiroyli ichkichalar ekan. Nech pul deyapsiz? Hozir shu 750likdan. 750likdan so'rayapti. 800dan beramiz. 800dan bo'lsa berasiz. 750likdan bozor so'rayapti, qadrli do'stlar. Bir tug'an ichkilar mana sizlarga. Bo'g'oz emas, hozir qisir bo'la. 750likdan 1.5 million bir joyga so'rayapti. Qayerda ichkilar aka? Necha? Ha, uyda ham bor men. Uyda ham bor, 15. Nomer aytamiz. 85 dan berib qo'ydim. Kam? Ha, bir ta ayloq qo'ydi. Ha, so'raganlar bor. Ha, uylarda ham bor ekan do'stlar. Nomer aytilmadi. 750dan 1.5 ming ikkala so'rashyapti. 900 ming, ha? Bolasi urg'ochimi? Bolasi takachi. Nechinchi bolasi u? U ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi takachi ekan, 900 ming aytinglar. Bozor qancha qildi? 800 ming. 800 ming bozor so'rayapti, mana sizlarga 2 to'g'an ichkilardan ko'rsatyapmiz. Mana hurmatli do'stlar, quldagicha narxlar bilan tanishtirib o'tdik. Albatta, laykani bosib bizni qo'llab-quvvatlashda davom etingizlar. Ko'pchilik yurtdoshlarimiz tomosha qilyapti, xudoga shukur, lekin uzr, layk kam bo'lyapti do'stlar. Qo'llab-quvvatlab tursangiz, sizlarni qiziqtirib videolarni chiqarib boramiz do'stlar. Barchalaringizga sog'lik salomatlik tilaymiz. Samarqand viloyati Ishtixon tumani Metan chorobozoridan video senkalar bo'ldi do'stlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'ling.